tegilsin, axir ne bor dunyoda, yor mehridan ziyoda. Mana shu davramizda kuyovtiramiz oshnalaridan Tursun oshnasi uchun 100 lira o'rtaga prizga qo'yildi. Xorazm navolari bilan Tursun oshnasi kelib olib ketasiz mana shu 100 lirani. Zarif oshnasi tayyor bo'lsin. Marhamat. Tursun oshnasi bor bo'lsa davramizda keling. San'atkorlarning sozlari bilan marhamat. Xorazm navolari bilan. Tursun oshnasi uchun 100 lira. Marhamat. Zarif oshnasi uchun 100 lira. Sog' bo'ling. Mana shu davramizda Nodira, Aybalan kelingizlar. Madinaxon kelingizlar. Nodira, Aybalan, Madina kelingizlar. San'atkorlarning sozlari bilan. Nursihat oshnasidan 50 dollar Abdumurod oshnasiga. Mana 50 dollar. Kelingizlar, kelin boshchalar. Sog' bo'ling, omad bo'lingizlar. Sog' bo'ling, Mehrozjon. Endi esa tabrik so'zi uchun mana shu davramizga kelin boshchaning qardoshlari bormish, kelingizlar. Jigarlari kelingizlar. Kelin boshchamizning singillari, opalari kelingizlar. Kelingizlar. Mana shu davramizda kelin boshchaning opalari, singillari bitta biz uchun bitta muzika chalsinlar deb marhamat. Behruzjon, sizdan iltimos qilamiz. Mana shu kelinoyimiz opa singillar uchun bitta muzika. Mana shu davramizga Alisher oshnasidan Kamal oshnasiga 100 dollar priz qo'yildi. Bo'lingizlar. Endi esa kelin-kuyovimizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Sizlar uchun atalgan shirin shakar tortlarimiz davramiz markaziga keltirilmoqda. Marhamat, kelin-kuyovlar. Garchi shuncha mag'rur bo'lsa ham, piyola ekan egilar choylar. Shunday ekan manmanlik nechun, kibri balo unga kerak. Kamtarin bo'l, hatto bir qadam, o'tma g'urur ostonasidan. Piyolani shuning uchun inson o'tar doim peshonasidan deya kelin-kuyovlarimizni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Orzuga berilmang, armoni yomon. Visolga kerilmang, hijroni yomon. Har nima bo'lsa ham bo'laylik omon. Omonat dunyoning mehmonlarimiz. Birovni ranjitmang, u ham g'animat. Yaxshilik qiling, ammo qilmang hech minnat. Xudbinlik, baxillik biz uchun illat. Omonat dunyoning mehmonlarimiz. Kelin-kuyovlar, sizlarni davramiz markaziga chorlab qolamiz. Kelingizlar kuttirmasdan. Birdamlik lekin baxtli bo'linglar. Shirin hayot qurib davron suringlar. Xalqimiz aytganidek, sevgida ayb yo'q, shu xonadon to'lguncha farzand ko'ringlar. Har qadam olar boshdagi tola. Ba'zan shod ko'rindim, goh chekdim nola. O'zimcha haliyam bo'laman bola. Goh yolg'on gohda rostdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. Dunyoning qo'shini nimadir. O'stirgan shoxga olovlar qo'yib, yig'lasang foyda yo'q. So'ng to'yib o'zicha osmonga mosdir bu dunyo. Onamning poyidan pastdir bu dunyo. I found a love for me. Jannat guli ufurmoqdan qo'llaridan, o'psam deyman qadam bosgan joylaridan. Bizni duo qilib sira charchamagan, bir bor oqsam deyman uni soylaridan. Duolari ijobat ham ibodatdir, ota-onam men uchun bir omonatdir. Shukur Tangrim, men ulg'ayib bo'ldim o'g'lon. Aytgan bori gaplari rost emas yolg'on. Xizmatlarim qilay endi, davrim keldi. Shu kunlarim qolib ketmay turib armon. Duolari ijobat ham ibodatdir, ota-onam men uchun bir omonatdir. Bugun sizning ismingiz yarashib turir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling, nurga to'lsin dilingiz, chinor uzoq bo'lsin sizlarning umringiz. Azizim, hayotda shodlik bor bo'lsin. Ana shu shodliklar sizga yor bo'lsin. Qalbingiz orzu va quvonchga to'lsin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Sog'inchlardan yasay sizga guldasta. Guldasta qilib qalbim payvasta. Olislardan turib deyman men asta. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir guldiroz qarsaklar bo'lsin azizlar, kelin-kuyovlarimiz uchun. Qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlari doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Bahorgi gulida sizga guldasta, chin yurak so'zlarim sizga payrasta. Bir asr yashangu, yana bir chorak nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin, kulgan yuzlaringiz namlik ko'rmasin, oq qalbingiz kamlik ko'rmasin, nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin deb bir qarsaklar bo'lsin kelganlarimiz uchun azizlar. Har kimning ham sochlariga oq tushsin, qo'ylarni yelkasidan qoq tushsin, shu kunlarni ko'rmoqlikni Xudoyim har bir yaxshi bandasiga nasib etsin deb marhamat. Kuyov jo'ralar bor ekan davramizda tabriklash uchun kelingizlar, Nursahat, kelingizlar. Assalomu alaykum. Yaqindan va uzoqdan kelgan aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana shu bugun Geldiyevlar mashg'alasida katta to'y va tantana. Uning sababkori bo'lmish do'stimiz Otajon va kelinimiz Maysaxonlarning nikoh to'yida o'tirayotganmiz. Ularga baxt tilaymiz. Otajon oshnam baxtli bo'l, nasib bo'lsa, eng yomon kunimiz shunday bo'lsin. Maysa kelin, sen ham nasib bo'lsa, uyi kelinlarni qiz bo'lib kelin. Nasib bo'lsa, baxtli bo'ling. Nima deymiz? Oshnam Türkmenistan'da жүрген ашылған атыдан, Türkiye'de, Germanya'da, Amsterdam, Ukrayna, Fransa'da жүрген ашылған атыдан bir Gorka. Baxtli bo'ling. Tilaklaringizni amalga oshishdan umid qolamiz. Nursahatjon. Otajon oshnam, kelindan baxtli bo'ling. Mana shu makanni siz qutlab qo'ydik. Do'lana do'lana eshitdingiz. Nasib bo'lsa baxtli bo'ling. Eng yaxshi kunlarimiz shunday bo'lsin. Dunyodagi hamma yaxshi niyatlar sizlar uchun. Baxtli bo'ling. Otajon Maysa baxt to'ylarimizdan tezroq nima deymiz? Eng yomon kunlarimiz shunday bo'lsin. Hamsa vaqt esa to'yib ketdi. Otajon oshnam, aroqday oppoq bo'l, mevaday faxr bo'l, shampanskiday shadiyon bo'l, konyakday krutoy bo'l. Senin temirday qattiq bo'l, kitobday mazmun bo'l, turtday tolli bo'l, shokoladday shirin bo'l. Oshnam, baxtli bo'l. Sog' bo'ling do'stlar. Gorka! Do'st bo'lish oson, uni saqlash qiyin. Uzmang do'stlikni bog'lash qiyin. Sog' bo'lingizlar do'stlarim. Ochingizlar shampanskini. Ey bag'ri keng elim, sizni ko'rib shoshar edim. Avzuvani yigitlar, qizlar, sizlarning to'yingizda xizmatdamizlar. Ey bag'ri keng elim, sizni ko'rib toshar edim. Alpomish yigitu, Barchinoy qizlari, sizlarday elimga xizmatda bizlar. Sog' bo'lingizlar. Do'stim dedi, dunyo ne'matlari yolg'on. Do'st bo'lmaydi, bilsa do'stim sharob yoki janon. Qayda bo'lsan ham bo'lgin do'stim sog' omon. Qayda bo'lsan ham bo'lgin do'stim sog' omon. Otajon oshnam, Gorka! Ko'taring do'stlarim ushbu qadamni. Dunyodan sevgining borligi uchun. Ko'taring do'stlarim ushbu qadamni Otajon bilan Maysaxon kelinimizning sog'lig'i uchun. Istagim so'nmasin yongan chirog'ing, porlasin mangu chashmi qarog'ing, magar chinor bo'lsang, chinordek yasha, bevaqt uzilmasin biron yaprog'ing. Avu daryo suvlari yuraklardan boshlanib, Surayyo opaning ilk so'zlari sizlarga assalom bilan boshlanadi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, Nursahatjon. Dengiz suvi porlaydi, hayotni Dengiz suvi porlaydi, hayot bizni chorlaydi. Assalom bilan Surayopam hammangizga salom yo'llaydi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Nikoh yuzuklar bor ekan, marhamat. Lima degan salom. Pastay olamizsiniz? Nikohlaringiz abadiy bo'lsin deb qolamiz. Nikoh to'yi umr to'yidir. O'lchanar u muhabbat bilan oshiqlarning sinovi uyidir. Sinalar u sadoqat bilan. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin deb qolamiz. Oltin uzuk taqib yorning qo'liga, kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatingiz shirin turmush qurmoqlik ofatda tilaymiz. Baxtli bo'lingizlar. Nikohlaringiz abadiy bo'lsin deb qolamiz. Sog' bo'lingizlar, nikohlaringiz abadiy bo'lsin deb kelinglarimizni endi esa vaqt baxtsoziga chorlab qolamiz. Marhamat, davramizni kengroq qo'llab-quvvatlaymiz. Yoshlar bor, qani kuyovjo'ralar qo'llab-quvvatlab turamiz. Kuyovjo'ralar qo'llab-quvvatlab turamiz. Sonuçlarım unutay. Dünya dönüyordu, içimde yoktu. Sevdalı bulma, yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla gözümde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, günlük sevme. İyi günde kötü günde sakla gözümde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Bir sabahsız geceyi durum, gün misali gözlerimde güneşim. Bir dertli rüzgardım estim, umudum sen, huzurum sen, yeniden doğdum. Sevdalı bulma, yıllar sürdü. Hoş geldin gönlüme, kaderim güldü. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bütünlük sevme. İyi günde kötü günde sakla gözümde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Tut elimden beni çok sev, kimseye verme. Seveceksen ömürlük sev, bütünlük sevme. İyi günde kötü günde sakla gözümde. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Sen bu kalbe iyi geldin, benden hiç gitme. Rahmat. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yona yetir. Toshkentdan Xorazmgacha 1100 kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yona yetir. Barakalla, sog' bo'ling. Yoshlarimiz uchun baxtli bo'linglar. Harakat qiling. Ha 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 hey. Ha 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 hey. Uchraganga dardimni tasam qilib aytmadim. Tanho aynib qoldi deb yarim yo'ldan qaytmadim. Bishirganga dardimni tasam qilib aytmadim. Yomg'ir yog'ib qoldi deb Istanbuldan qaytmadim. Sog'inganimni yozib, talpinganimni yozib, o'ylayverib, kuylayverib, zo'r qoldi. Istanbuldan Ashxobodgacha bilmam qancha kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yona yetir. İstanbul'dan Aşgabatgacha bilmam qancha kilometr, 1100 kilometr. Kabutarim maktubimni darrov borib yona yetir. Ey barakalla, sog' bo'ling. Pensionerlarimiz.